Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Bugungi video roligimizda hozirgi paytda dolzarb mavzuga aylangan chuvalchanglarni biogumusdan, biyaraktadan ajratib olish usullari juda ko'p. Telefon qilib so'rashyapti, qanday olsak bo'ladi, yillashga qanday tezroq tayyorlasak bo'ladi. Biz shu usullarni qo'llab ko'ryapmiz. Qaysi holatda insonlar uchun kam chiqim, ozroq rasxod yoki umuman shu rasxod qilmasdan chuvalchanglarni tezroq olib chiqish, tezroq biyaraktadan ajratib olish usullarini ko'rsatib boryapmiz. Mana bu biyaraktorimizda biogumusimiz yeb bo'lgandan keyin o'rtaga to'pladikda 70 santimetrdi. Hozir 50 santimetrga tushib qoldi. Ikki tomonga chiqarib oldik. Mana chiqarib hozir biyaraktorimiz tayyor yerlashga. Bu biyaraktorimizda esa mana shuni o'z holatda tashqariga chiqarib olganmiz. Endigi holatda biz nima qilyapmiz? Endigi holatda tashqaridan ichkariga olib kiryapmiz. Mana bu yerdan ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Mana biz hozir bu yerda biyaraktordagi biogumusni elab olganmiz. Elab olganimizni tashqariga chiqqanda endi biz o'rtaga to'playmiz. Endi tashqarida biogumus qoladi. İçkaride çuvalchang qoladi. Tashqaridagi biogumusni narigi tomonidan va bu yo'laklardan biz biogumuslarni elab olishimiz mumkin. Bu yerga bir sutkadan ozgina oshdi. Hozir ko'rib o'tamiz chuvalchanglari chiqdimigan. Holatlarni ham ko'rib o'tsak, mana. Mana biyaraktorimiz. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana. Chuvalchanglar o'zi bir sutkadan ozgina oshdi. Mana 1.5 sutka bo'lgan yo'q, mana ko'rishingiz mumkin. Chuvalchanglar o'zi bugunimizga oziqaga chiqib bo'lgan mana. Chuvalchanglarimiz ozg'in juda ham, sababi biyaraktordagi nimalarni yeb tozalab chiqqanligi uchun ozib ketgan. Mana endi asli tagini ko'ramiz. Mana. Mana haqiqatda tozalab yeb olganligi uchun bular ozib ketgan mana. Ko'rishimiz mumkin. Endi bular semirib tuxumlashga kirishadi. Mana shu holatda biz buni nima uchun qilyapmiz? Boshlayotgan hamkasblarimiz, biogumus sohasiga qiziqayotgan insonlar puli, mablag'i yetarli bo'lmasligi mumkin. Oddiy hisobini olsak, 80 kvadrat joyda biogumusdan chuvalchangni ajratib olish uchun 800 ta yaqin korzinka yashib ketadi. Bu degani 4 million so'm pul. 4 million so'm pul ketadi. Unga korzinkaga solib toshish kerak, uni qo'yib chiqish kerak. 5-6 kundan keyin yana olish kerak. Ana shu jarayonlar, ovoragarchiliklari ko'p bo'ladi. Biogumusimiz tayyor bo'lishi qiyinlashadi. Mana bunday holatda esa biz to'yimiz chiqib qolishi mumkin, bir hafta kech qolishimiz mumkin, ikki hafta kech qolishimiz mumkin, buni farqi yo'q. Borgan sari chuvalchanglarimiz o'tib, massasi bu tomonda ko'payadi, bu tomonda kamayadi. O'sha jarayonlardan biz yutishimiz, vaqtdan tejalishimiz va biogumusimizni elanish jarayoniga kelganda sof holatda 50% namligiga tushirib olamiz. Uni ichida chuvalchanglari qolmaydi. Ketmon bilan bemalol ko'rdingiz, o'tgangi safar videolarimizda ko'rsatib o'tdik. Ketvonni uchi bilan bemalol chopib, chuvalchanglar chiqmadi, masalan, biogumusni bemalol ishlab oldik. Ag'iga elagimizdan pastiga tushayotgan otxotlarni ham ko'rsatib o'tdik. Otxotda ham birorta chiqsa, bitta ikkita chiqishi mumkin, boshqa chuvalchang ko'rmadik. Sababi mana shu jarayonni sizlarga ham taklif etamiz. Murojaat qilishlaring mumkin, chuvalchang oladiganlar bo'lsa, biz bor o'zimizda bor bilim, tajribalarimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu narsalar ham o'z-o'zidan bunday tashlab qo'yish bilan bo'lmaydi. Yo'l-yo'rig'ini ko'rsatamiz, har xil kerakli maslahatlarni berib o'tamiz. Faqat sizlardan so'raydigan narsamiz, kanalimizga obuna bo'ling, biz qilayotgan ishlarimizni videolar bo'limiga o'tib, batafsil ko'rib chiqing va bittadan like bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Shunda ko'pchilik insonlarimizga yetib boradi, o'zlarini qilayotgan ishlaridagi muammolarni tezroq bartaraf qilib, bu natijalarni o'zlarida o'zlashtirishlari oson bo'ladi.